Dada, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ishlar bilan bo'lib telefon qila olmayapman, oldingizga bora olmayapman. Balki nevaralaringizni sog'ingandirsiz. Bugun, xudo xohlasa, kechki boraman, dada, ko'rgansiz. O'zi yodbek, sog'indim sizni. Paxtadan Deb qo'yish uchun 15 sekund ham vaqt ketmaydi. 15 sekund, 20 sekund vaqt desam ketmaydi. Qalqonim otar. Otani Zanburli yuklarda yuqtirolmas gard, oldingizga tusholmas biron bitta mard. Zardobga aylangan ichga yutar dard, yurakdan portlagan vulqonim otar. Nasib qilsa hammanglarga, ota onanglar sog' bo'lsin, baxtinglarga. O'tgandan keyin mana bunaqa qilib yig'lashni keragi yo'q, to'g'risi. 15 sekunddan vaqt ketmadi.